Аравийская пустыня. Огромный океан летучего песка и выжженные солнцем камни. Под бесконечными дюнами нефть, черное золото, кровь нашего нового механического века. Более 400 лет этими землями правила Османская империя, контролируя все, что там есть. Но у империи есть свои враги. Небольшие отряды повстанцев-бедуинов объединились, чтобы сбросить власть империи. Они нападают без предупреждения, затем исчезают в пустыне. На их стороне сражается один британский офицер, чьи дела принесли ему широкую известность. Мир привык называть его Лоуренсом Аравийским. Jahon urushi 1914-yilning yozida boshlanib, Usmoniylar davlati Angliya, Fransiya va Rossiyaga qarshi chiqqandi. Inglizlar o'zlarining arab uyg'onishi deb bilgan fikrlarini o'z manfaatiga erishishlari uchun foydalanishlari mumkin deb o'ylashdi. Ular Usmoniylarga qarshi keng tarqalgan arab qo'zg'olonini qo'llab-quvvatlashi ularning yaqin sharqdagi urush harakatlariga sezilarli yordam beradi deb o'ylashgandi. Ushbu tahmin qilingan arab qo'zg'olonini boshqarishga tayyor bo'lgan odam Makka'ning mahalliy amiri Sharif Husayn bosh nomzod edi. U o'z lavozimiga Usmoniylar sultoni tomonidan tayinlangan edi. Lekin u tez orada uning o'rnini boshqa odam egallashidan qo'rqqan. Bundan tashqari u Hijoz, Arabiston yarim orolining g'arbiy qismining mustaqil hukmdori va hatto barcha arablarning qiroli bo'lishni orzu qilgan. Sharif Husaynning Bani Hoshimdan, Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning avlodi va uning qabilasidan kelib chiqishi, Usmoniylarga qarshi qo'zg'olon ko'tarishga tayyorligi tufayli Inglizlar Usmoniylar davlatidagi minglab arablarni turk hukmdorlariga qarshi qurollantirishi mumkinligiga ishonishdi. 1915-yilning oxiridan 1916-yilning boshiga qadar bo'lgan bir qator xatlarda inglizlar Hoshimiylar amirini qo'zg'olonga o'zini odami qilib tayyorlab olishdi. Unga pul, qurol, kemalar va askarlar bilan ta'minlashni va'da qilishdi. Sharif Husayn va uning o'g'li Faysal inglizlarning bunday fikrlarini qo'llab-quvvatladilar. Ularning inglizlarning bu taklifiga so'lagi oqdi. Va hatto inglizlarga Usmoniylar armiyasidagi 100 mingdan tortib 250 minggacha bo'lgan arab askarlarini olib kelishga qodir bo'lishlari haqida maqtanishdi. Sharif Husayn Usmoniylar davlatiga qarshi qo'zg'olonini 1916-yil iyun oyining boshida e'lon qildi. Usmoniylar davlatidagi barcha arablarga o'zini safiga o'tish haqida taklif yubordi, lekin uning taklifi javobsiz qolgan edi. Sharif Husaynning o'z qabilasidan bo'lgan bir necha ming sahro jangchilaridan tashqari mutlaqo arablar uning safiga o'tmadilar. Va arab qo'zg'olonida qatnashgan askarlarning ba'zilari inglizlar tomonidan qo'lga olingan arab harbiy asirlari edi. Keyinchalik inglizlarni hayron qoldirgan narsa, Sharif Husayn umuman arab millatchiligi bilan qiziqmasdi. Aftidan uning shaxsan o'zi hukmronlik qiladigan qirollikni barpo etish bo'lgan. Inglizlar kuchli mustaqil qirollik tuzishni istamasdilar. Ular o'z imperiyalarining boshqa bir qismi sifatida boshqarishi mumkin bo'lgan arab millatchiligining yengil shaklini xohlardilar. Ammo arab xalqidan deyarli hech qanday yordam olmasa ham Sharif Husaynning qo'zg'oloni muvaffaqiyatli bo'ldi. Ingliz texnologiyasi, puli va dengiz kuchi bilan u Hijozni juda tez orada o'z nazoratiga olishga muvaffaq bo'ldi. Madina bundan mustasno. Usmoniy qo'mondoni Fahri Pasha Usmoniylar davlati uchun payg'ambarimiz shahrini 1919-yilgacha saqlab turdi. Keyinroq urush tugadi.
Shunday qilib Usmoniy qo'shinlari inglizlar hujumiga uchragan, Falastin va Iroqdagi boshqa jabhalarni himoya qilish o'rniga Hijozga bog'lanib qoldi. Shuni ta'kidlash kerakki, inglizlar Hoshimiylarning arab raqiblari, Arabiston yarim orolini sharqiy qismini boshqargan, Saudiyaliklar bilan aloqada bo'lishgan. Saudiyaliklar avvalroq Usmoniylarga qarshi xususan 1800-yillarning boshida isyon ko'targan edilar. Ammo inglizlar shunchaki betaraflikni saqlashni va Sharif Husaynni qo'zg'aloniga xalaqit bermaslikni maqsad qildilar. Urush davom etarkan Britaniyaning Hoshimiylar qo'zg'alonini qo'llab-quvvatlashlari tobora kuchayib bordi. Uning kichik qabilasi orasida ta'minlanishi va boshqarilishi kerak bo'lgan artilleriya yoki pulemyotlar yo'q edi. Uni qo'llagan askarlar Misr va Hindistondan kelgan ingliz askarlari edi. Bundan tashqari keyinchalik arabistonlik Lawrence sifatida tanilgan fitnaning boshi ingliz josusi katta rol o'ynagan. На их стороне сражается один британский офицер, чьи дела принесли ему широкую известность. Мир привык называть его Лоуренсом Аравийским. Shubhasiz Britaniyaning bunday qo'llab-quvvatlashsiz Sharif Husaynning harakatlari, hatto isyon e'lon qilinganidan keyingi birinchi oylarning o'zidayoq omon qolmasdi. 1917-yilda Angliya armiyasi Falastin qirg'og'iga chiqqach, arab isyonchilari Usmoniylarga qarshi inglizlarga yordam berishdi. В декабре 1917 года, во время боевых действий Британии против Османской империи, генерал Эдмунд Алленби вошел в Иерусалим после того, как город сдался его войскам. 1917-yil dekabr oyiga kelib inglizlar Usmoniylar qarshiligi qulashi natijasida Quddusni egallab oldilar. Urush tugagach, inglizlar va ularning arab ittifoqchilari 1918-yil oktyabr oyida qadimgi Damashq va Halab shaharlarini egallab olishdi. O'sha paytga qadar Usmoniylar davlatining deyarli barcha arab hududlari bosib olinib, Britaniya hokimiyatiga bo'ysindi. Shu nuqtada inglizlarning Sharif Husaynga Birlashgan Arab Qirolligi haqidagi va'dalari katta muammoga aylana boshlandi. Usmoniylarga qarshi qo'zg'olon evaziga Sharif Husayn Arabiston yarim oroli, Suriya va Iroqni nazoratiga olishi kutilgan edi. Ammo britaniyaliklar an'analariga binoan ularning va'dalari unchalik ahamiyatga ega emasdi. Urushdan keyin arab yerlari Yevropa davlatlari tomonidan bo'lindi. Angliya Misrni 1800-yillardan beri boshqarib kelgan. Ammo endi Falastin va Iroq ustidan ham hukmronlik qilishni boshlashdi. Fransiya esa Suriya va Livanni o'z nazoratiga oldi. Sharif Husaynning o'g'li Faysal 1920-yilda Suriyaning amiri bo'ldi. Ammo Yevropadan mustaqil holda haqiqiy hokimiyatni o'rnatmoqchi bo'lganida Fransuzlar tomonidan tezda ag'darildi. Keyingi yili Angliya uni Iroqning podshohi qilib tayinladi. Garchi Iroqda uni ko'pchilik tanimasa-da, Buyuk Britaniyaning kuchi yordami bilan Iroqni boshqardi. Faysal va uning avlodlari 1958-yilda Iroq armiyasi a'zolari tomonidan taxtdan ag'darilgan. Ayni paytda Sharif Husayn hali hamon o'zini qudratli qirol sifatida ko'rsatishga harakat qilardi. U Otaturk 1924-yilda Usmoniy xalifaligini yo'q qilganidan keyin o'zini xalifa deb e'lon qildi. Ammo 10 yil oldin qilgan qo'zg'aloni sabab Husaynning da'volarini o'z qabilasidan tashqari hech kim jiddiy qabul qilmadi. U 1924-yil oxirida vafot etdi va uning o'rniga katta o'g'li Ali tayinlandi. Ammo Hijozdagi Hoshimiylarga bo'lgan e'tibor tugagan edi. 1925-yilda saudiyaliklar Hijozni zabt ettilar va Saudiya Arabistonining zamonaviy davlatini qurdilar. Hoshimiylar nazorati davom etgan yagona joy Yordaniya edi. U yerda Sharif Husaynning avlodi, qirol Abdulloh bugun hamon hukmronlik qilmoqda.
Xulosa qilib aytganda, inglizlar Sharif Husayndan foydalanib bo'lgach, uni saudlarga qarshi yordamsiz tashlab qo'yishdi. Xuddi shunday, xoinlarni qadri dushmanlari oldida ham bo'lmaydi. Qo'shimchasiga Sharif Husaynning bu ishi hozirgi ko'p millatchi kamolist turklarga bahona ham bo'lib qoldi. Musulmon odam qanday qilib o'z birodarlariga qarshi inglizlardan yordam so'rashi mumkin? Mana hozir kunimizgacha ko'ryapmiz. Usmoniylar davlati yiqilganidan buyon O'rta Sharqda tinchlik yo'q. Hatto o'sha paytlar Falastin xalqi turklarning zulmidan qutuldik deya inglizlarni qulluq qilib kutib olishgan ekan. Oradan 30 yil o'tgach 1948-yil inglizlar u yerlarni yahudiylarga bergan. Shundan beri Falastin xalqiga tinchlik yo'q. O'z birodarlariga xiyonat qilib, dushmanlariga qulluq qilgan odamlarning oqibati shudir. Alloh barchamizni to'g'ri yo'ldan adashtirmasin.